Assalomu alaykum qizlar. Bugun sizlar bilan birga dedi tasbih yasaymiz. Buning uchun bizga men 06 razmerli pushti rang xurstaldan foydalandim. Qo'shimcha aksessuarlari oq rangda. Ninamizga leska o'tkazib olamiz. Leskaning tagini yaxshilab tugib olib, toshlarimizni ketma-ketlikda terib chiqamiz. Orasiga men ko'z qo'ydim. Bu simsiz tasbihimizni. Hammasini shunaqa ketma-ketlikda terib chiqamiz. 10 bittadan qilib orasini. 33 tali tasbih. Mana 11 ta bo'lgandan keyin orasiga shunaqa narsa qo'yamiz. Yana xuddi shunaqa qilib 11 ta terib olamiz. Yana shunaqa aksessuaridan qo'yib yana bitta 11 ta terib 33 ta qilib olamiz. Mana qizlar, 33 ta qilib terib oldim. Endi buni yaxshilab tugaymiz, 3 martalab. Keskanimizdan keyin ham diskani birov uchun keskanimizda olov bilan kuydirib olamiz. Yechilib ketmasligi uchun tugunni. Diski bo'lgani uchun sirg'anib, yechilib ketishi mumkin. Shuning uchun olovda askini kuydirib olamiz uchini. Endi bu uchiga dumalo sharikchamizdan qo'yamiz. Bobonchigimizni ipini olib tashlaymiz. Bobonchik shapkasi deymiz, shapkasiga mana shunaqa qo'yib, xohlagan shapkadan qo'ysangiz bo'ladi, rangi oq bo'lsa, qolgan narsalarga ham bir xilda tushadi. Bobonchik o'rtasidan o'tkazib, ninani mana o'rtasidan o'tkazib olamiz. Yaxshilab tugaymiz buni ham. Mana shu bobonchik ko'zidan uch martalab tugib olamiz. Buni ham uzganimizdan keyin boydagi qilib olovda leskani uchini kuydirib olamiz. Ixtiyot bo'linglar. Oxirgacha kuyib ketib qolmasin. Mana qizlajonlar, tasbihimiz tayyor. Hayitni onajoningizga, bu joningizga sovg'a qilsangiz bo'ladi. Sizlarga keyingi videoyimda ismli tasbih ko'rsatib beraman. Leskadan emas, boshqa narsadan qilamiz uni.